Hozir bitta narsa ko'rsataman. Sprey so'raganmidinglar, девочки? Qaranglar, qanchasini ishlatib qo'ydim. У него такой аромат. Buni cho'milib chiqqaninglardan keyin butun badaninglarga sepsanglar, qo'limga sepib ko'rsataman. Уже почти 2 oydan beri ishlatyapman, qaranglar. И шикарно просто. Mana shuni hidi butun uyda kiyib yuradigan kiyiminglar bor-u, pijamami, nima kiyimda yursanglar, o'ziga oladi kiyim. Shunaqangi hidi приятный. 2-3 kunlab mana shuni hidi kelib yuradi. Такой весенний приятный запах. Manimcha, hamma qizlarga yoqsa kerak. Bu mist spreyi не только badanga, sochga ham ishlatasizlar. Mana bundoq qilib sochinglarga sepib chiqsanglar, shunaqa приятный hid keladi. Парфюмированный mist, bu sochga ham, badanga ham ishlatsa bo'ladi. Birinchi marta o'zim ishlatishga olganman. Mani testimdan o'tsagina sotuvga chiqadi. Bundan oldingilari unchacha zo'r emas edi. Chunki sotuvga chiqmagan. Endi это точно выйдет.